Zahriddin Flowers bilan tabiat go'zalliklarini his eting. Assalomu alaykum. Bog' va gulzorlar, landshaft namunalari nozikda, mehnatsevar va ona tabiatimiz saxovati natijasida yuzaga keladigan betakror san'at asari hisoblanadi. Bu san'at namunasining o'ziga xos jihati shundaki, u kishiga ko'rish va hid bilish a'zolari orqali faol ta'sir ko'rsatadi. Odamlarga zavq, shavq, bardamlik, salomatlik, quvonch bag'ishlaydi. Bunday go'zallik har birimizni o'ziga ohangrabodek tortadi. Shunday emasmi? Tomosha qilayotganingiz Landshaft UZ telejurnali. Demak, sizni nafosat olami, landshaft dunyosiga taklif etamiz. Undan oldin esa bugungi dasturimizdan o'rin olgan sahifalarning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Marhamat. Бонсай олимпиге яқиндан кириб борамиз. Часто задаваемые вопросы: что делать, если проволока врезается в ствол дерева? Мана бүгүн мен силерге Лондондо инглизлер балконларда кандай кылып гөзеллигин жаратады? Шуну көрсөтмөкчүмүн. Савол үчүн Мухайя ханга ташаккур айтаман ва ушул савол менен жолоочуларга изделеман. Органик чыкындыларны пайдалуу угутка, жер үчүн азыкка айлантырышны ketma-ket o'rgatamiz. Shu jarayonda bizda bakteriyalar, chuvalchanglar va boshqa turli xil jarayonlar ishtirok etadi. Qani ketdik birga boshlaylik. Hozir sizni xonadon va ofislarda o'sadigan ekologik vaziyatni yaxshilashga yordam beradigan xonaki o'simliklar bilan tanishtirmoqchimiz. Marhamat. Tabiat go'zalliklarini Landshaft UZ nigohi bilan ko'rishni tavsiya etamiz. Biz bilan birga qoling. Dasturimiz davom etadi. Agar chang va g'ubor bo'lmaganida edi, inson 1000 yil yashagan bo'lar edi. Buyuk hakim Abu Ali ibn Sinoning ushbu so'zlari ayni haqiqat ekaniga shubhamiz yo'q. Lekin chang va g'uborni yo'qotish imkonsizligini ham bilamiz. Biroq uni kamaytirishning iloji bor va bu siz va bizning qo'limizda. Gap nima haqida borayotganini anglaganingizga ishonaman. Havodagi turli zararli moddalar, gaz, tutun chiqindilarini xuddi chang yutgichdek o'ziga tortib oluvchi o'simlik va daraxtlarni ekish ekologiya uchun. Ekologiyaning barqarorligi esa o'zimiz uchun zarur. Shunday ekan, nimani kutyapmiz? Yashil shahar aksiyasiga qo'shilamiz. Aziz tomoshabinlar, Buxoroda endi Qo'sh madrasaga o'tdik va yashil shahar aksiyamiz davom etyapti. Mana bu yerda ham daraxtlarni, butalarni, bu yerda ko'proq butalarni ekishga juda ko'p mehnat qilinyapti. 2 yildan so'ng bu joy tanimas bo'lib qoladi. Ko'k bo'lib, soyabon bo'lib juda go'zallashib ketadi. Rahmat, bugun ham ancha ko'p volontyorlar keldi, obodonlashtirishdan ancha yordam berishdi. Shahar administratsiya hokimligi ular ham yordam berishdi. Juda zo'r, mana juda tez bugun ish ketyapti. Shuni ham aytib o'tish kerakki, havo ham biz qaraganimizda sal sovuqroq bo'ladi, yomg'ir yog'ib qolishi mumkin edi, lekin mana 2 kundan beri quyoshda maza qilyapmiz. Kuzning oxirgi kunlarida va vaqtidan foydalanib mana daraxtlarni ekib qo'yganmiz. Bu Qo'sh madrasa o'zi 16 asrlarda qurilgan bo'lib, madrasa sifatida ishlar edi. Zilzilalar davomida shu buzilishlar, har xil ob-havo hisobiga bir xil joylari buzilgan. Lekin hozir bunga katta e'tibor, o'shaning uchun biz ham bu joyni shu daraxt, o'simliklar tomonidan chetda qoldirmoqchi bo'lmadik. O'shaning uchun shahar aholisi, yordamchilari va Landshaft dizayn assotsiatsiyasi yordamida shu joyni ham bog' qilmoqchimiz. Mana bo'sh turgan joylariga hammasiga daraxt ekildi. 3-4 ta o'zini daraxti bor edi. Lekin shuni aytib o'tish kerakki, tuproq ham bu yerda yaxshi emas.
Yani hem bir kuruluş ahlatları bu arada. Uşağına etiborga olup, tuprağlarını yakışsını salış kere. Suyunu hem kubrak bir iş kere buladı. Bana üstüde kurup durganınızda ekilgen daraklarga tayaga tuprak salındı, üstüge puslağla basıldı. Ularam keçe aytib o'tganimizdek şu texnologiya bo'yicha ekilgan. O'shanda agarda qarovi yaxshi bo'lsa, bir yildan keyin juda ham kengayib, yaxshi daraxt bo'lib o'sib ketadi. Bu maydonni o'z jamoam bilan ko'kalamiz o'rlashtiryapman. Bizga obodonlashtirish xizmati xodimlari yordam bermoqda. Мы выбрали сюда вот такие деревья. Это сафора. Она очень хорошо. Bu yerga ekish uchun safora daraxtini tanladik. Nima uchun aynan bu o'simliklarni ekyapmiz? Sababi ular bino arxitekturasini to'sib qo'ymasligi kerak. Bu tarixiy obidalarni ko'rgani turistlar keladi. O'simliklar ortidan bu bino ko'rinib turishi lozim. Shu bilan birga ular yaxshi soya beradi. Sharsimon shaklga keltiriladi va erta bahorda tuzilishi uzumga o'xshash oppoq gullar bilan burkanadi. Demak, biz ularni shunchaki duch kelgan yerga kelayotganimiz yo'q. Bu o'simliklar sho'r yerga, suvsizlikka chidamli. Binoning old tomonida juda chiroyli ko'rinadi. Два вида кустарников. Данный кустарник форзиция. Maydon bahorga gullardan keyin bo'shab qolmasligi uchun ikki xil buta turini ham ekdik. Ulardan biri forzitsiya. U yoz bo'yi yam-yashil barglari, kuzda esa mana bunday ajib rangi bilan maydonni bezaydi. İkinci buta esa qizil novdali diorin. Diorin bahorda yorqin och yashil rangli barglari va katta oq gullari bilan manzara beradi. Chiroyli shaklga kiradi. Nima uchun bu ikki buta simonni tanladik? Sababi nariroqda sharsimon shakl berilgan tut bor. Yonidagi daraxtlar ham dumaloq holda butaladi. Xuddi shunday bu sharsimon o'simliklar qatorini buta simonlar davom ettiradi. Qishki mavsumda barglarini to'kkanda ham u mana bunday ajoyib qizil novdalari hisobiga manzarasini saqlab qoladi. Demak, bu yerda qishda yashil tanali daraxt, qizil novdali buta va fevral oyida tilla rangi kiruvchi mana bu buta hisobiga ajoyib ranglar uyg'unligini ko'ramiz. Shu tariqa yil davomida bu maydon o'z ko'rkini yo'qotmaydi. Будет необычно выглядеть и декоративно круглый год. Muxlislarimiz o'simliklar dunyosiga oid bo'lgan atamalarni ancha o'rganib olishgan bo'lsa kerak. Bonsai nima, topiariya nima, bu kabi so'zlar endi ularga begona emas. Masalan, topiariya san'atida o'simlik va gullarga kesish orqali ma'lum bir shakl berilsa, bonsai uslubida daraxtlarning yangi novdalari simlar orqali ma'lum bir shakl yo'naltirilgan holda kichik bir daraxtning nusxasi yaratiladi. Dasturimizni bonsai mavzusi bilan davom ettiramiz. Thank you.
Assalomu alaykum. Yodingizda bo'lsa, avvalgi dasturimizda sizni bonsai ustasi Mamet Sattorov bilan tanishtirgan edik. Bugun esa aynan shu lavhani davom ettirish maqsadida bonsai olamiga yaqindan kirib boramiz. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Siz bilan yana men, Mamet Sattorov. Bugun bonsai parvarishida ishlatiluvchi maxsus ish qurollari haqida gaplashamiz. Bu kesish, shakl berish kabi jarayonlar. Umuman olganda, bonsai yaratishning muhim ahamiyatga ega qismidir. Mana bu kerakli asboblar jamlanmasi. Buni siz istalgan internet do'konlardan xarid qilishingiz mumkin. Bonsaini shakllantirishda ko'p foydalaniladigan anjomlardan biri bu pinset, ya'ni qisqichdir. Pinset vam nuzhen budet pri qisqich bizga daraxtning qurigan barg va shoxlarini tozalashda, barmoqlar yetmaydigan joylarda qo'l keladi. Yana bir juda kerakli asbob bu qaychi. Bu kichkina qaychi ingichka shoxlarni olib tashlashda ishlatiladi. Маленькие ножницы, они используются для тонких веточек. Ushbu anjom yordamida biz shoh yoki igna barglar orasidagi keraksiz qurigan novdalarni kesib tashlaymiz. Yana bir sizga asqotadigan zarur ish quroli bu sferik dumaloq ombir. Bu asbob yordamida daraxt shohini kesamiz. Men hozir uning vazifasini yanada aniqroq tarzda misol bilan ko'rsatib beraman. Zousensov. Masalan, deylik mana bu shohni kesmoqchiman. Ko'rib turganingizdek, tok qaychi bu novdani oxirigacha kesa olmaydi. Bo'rtib qolgan joyi qolib ketadi. Ba'zan o'rni bitishi qiyin bo'ladi. Следующим, когда начинает заживать, это будет заживать очень долго. Agar biz bo'rtiq joyni mana bu ombir yordamida tagi bilan olib tashlasak, unda yarasi tez bitadi va shoh olib tashlangan o'rnida asorat qolmaydi. Shoh kesilgan joydagi chuqurchaga esa biror bir malham yoki yopishqoq qorishma surib qo'yamiz. Ну также вы будете пользоваться всякими замазками, чтобы это быстро заживало, типа таких. Bunday qorishmalar daraxt jarohatlarining tez bitishiga, turli zamburug'li kasalliklarning oldini olishga xizmat qiladi. Препятствует попаданию всяческих грибковых заболеваний. Вы замазываете. Mana shunday tarzda surib qo'yasiz va keyinchalik buning samarasini ko'rasiz. Следующий инструмент, который нам необходим, это keyingi zarur anjom ham dumaloq ombir. Faqat uning vazifasi biroz farqli. Ya'ni u mana bunday noqulay joylashgan novdalarni tagi bilan bo'rtiq hosil qilmay kesa oladi. Tanada g'adir-budir izlar qoldirmaydi. Bu kesilgan joylar o'rniga ham albatta yopishqoq qorishma suriladi. Обязательно вам надо будет при Сизга албатта симни ўраш ва ечиш пайтида мана бундай ясси омбир керак бўлади. Ҳозир сизларга буни яқинроқ кўрсатаман. Сим учун яна бунақа омбир ишлатилади. Для проволоки. Если со временем проволока Энг кўп берилган саволлардан бири бу: агар сим дарахт танасини сиқиб қўйса, қандай йўл тутиш керак? Да, это тот самый сигнал, когда вам надо будет поменять проволоку. Bu daraxt tanasi yo'g'onlashib ketganidan, simni almashtirish vaqti kelganidan darak beradi. Bunday vaziyatda simni almashtirish yoki qaytadan o'rash talab etiladi. Bunda bizga yassi ombir yordam beradi. В такое время вы используете вот эти вот плоскогубцы. Simni ombirda qisib, ehtiyotkorlik bilan aylantirib olib tashlaymiz. Agar sim daraxt tanasiga birlashib, mahkam chirmashib ulgurgan bo'lsa, unda simni kesadigan ombirdan foydalanamiz. Покорезами, которые откусывают проволоку, её можете использовать вот так, надрезать кольцами. Вот для чего нужны будут Mana bu asboblar nima uchun ishlatilishini ko'rdingiz?
Agar sizda bu kabi ish qurollari to'plami bo'lmasa, bu siz bonsai shakllantira olmaysiz yoki ishingiz qiyin ko'chadi degani emas. Boshlanishiga mana bunday istalgan xo'jalik do'konlaridan topish mumkin bo'lgan oddiy ombirdan foydalansangiz ham bo'ladi. U ham men ko'rsatgan ish qurollari vazifasini bajara oladi. Для начала пользоваться обычными кусачками. Также вы можете приобрести пилы, которые тоже Yoki mana bunday kichkina arrani ishlatsangiz bo'ladi. Bu asbobni ham do'konlardan topish qiyin emas. Bu juda kichik va yengil. Ingichkaligi istalgan shoh va navdalar orasida ishlatishga qulaylik tug'diradi. Xullas, bonsai parvarishida asqotadi. Хорошо везде между ветками, между стволами пролазит. Очень удобная для работы с бонсай. Также вы Keyingi kerakli ashyo bu shoxlarni o'rash va biror shaklga yo'naltirishda ishlatiluvchi simlardir. Bu mis simlar plastik postidan tozalangan. Bularning afzalligi daraxt tanasida keyinchalik bonsai ko'rkini buzadigan turli jarohatlar, izlar qoldirmaydi. Slidov na vetkakh bonsai, kotoryy budut so vremenem portit' vid bonsai. Также Bonsai parvarishida e'tibor berish kerak bo'lgan yana bir muhim jarayon bu ishni yakunlagach maxsus asbob-uskunalarni dezinfeksiyalashdir. Bundan maqsad ish quroli orqali bir daraxt yoki novdadagi kasallik boshqasiga ham o'tishini oldini olishdir. Shu bilan birga asboblar ishlatilgandan keyin albatta charxlab, so'ng joyiga solinadi. Chunki qaychi kelasi safar ham muammosiz kesishi zarur. Проблем и без заусенцев. Используем вот такие вот. Charxlash uchun alohida qayroqi toshlar sotib olish shart emas. Oddiy toshlar, har xil materiallardan foydalanish ham mumkin. Заточку вы делаете заусенцев. Еще одна из важных частей. Yana bir muhim jihat. Uskunalarni moylash. Masalan, qaychi bir marta ishlatib yuvilgandan keyin zanglashni boshlaydi. Buning oldini olish uchun albatta moylash zarur. Men oddiy mashina moyini ishlataman. Moylangandan keyin qarabsizki, ish qurollaringiz xuddi yangidek bo'lib qoladi. Вы обязательно смажете эти инструменты таким вот образом. Ko'rsatuvning keyingi sonida sizlarga bonsai parvarishining eng muhim qismi bo'lgan sug'orish haqida batafsil ma'lumot bermoqchiman. Sizlar bilan bonsai ustasi Mamet Sattorov bo'ldi. Yana uchrashguncha. Xayr. До следующих встреч. Qadrli bonsai ixlosmandlari, biz kelasi dasturlarimizda bonsai mavzusiga yana qaytamiz va unda bonsaini qanday sug'orish to'g'risida to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Landshaft uz dasturi turli xil tanlovlarga boy bormoqda. Bularning hammasi albatta siz aziz muxlislar uchun. Xabaringiz bor, Landshaft olami sahifasi professional landshaft ustalarini bellashuvga chorlagan edi va xomiy tomonidan ajratilgan 5 million so'mlik chegirmani qo'lga kiritishlari mumkin. Sizlarga yaxshi tanish bo'lgan landshaft dizayner Bahromjon Abduxoliqov ham ajoyib va qiziqarli tanlov e'lon qilgan. Tanlov shartlari qanday tarzda o'tishini avvalgi dasturimizda o'zlari aytib o'tganlar. Agar ko'rolmagan bo'lsangiz, YouTube kanalimizga kirib, dasturimizning 45-sonini ko'rib bemalol bilib olishingiz mumkin. Yana bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak, ular g'olibga bizning iqlimimizga mos keluvchi, lekin yurtimizda o'smaydigan noyob bir o'simlik va gullardan birini taqdim etishni va'da qilganlar. Yana bir sizga qulay tomoni, respublikamizning qaysi viloyat yoki tumanida yashashingizdan qat'iy nazar, uyingizgacha eltib berish xizmati ham bor. Albatta, bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Hozir esa navbatni Gardens World sahifasiga beramiz. Salom go'zal tabiatimiz shaydolari. Sizlar bilan men Bahrom Londondan. Welcome to the Gardens World. Bog'bonlar dunyosiga xush kelibsizlar. Demak, bugun sizlar bilan
juda güzel, quyoshli kunda birda turibmiz. Ataya shu kunni tanladim. Mana Londonga qish ham kirib keldi. Qishda kamdan-kam buni quyosh chiqadi Londonda. Shuning uchun shu quyoshdan foydalangan holda sizlar bilan uchrashishga harakat qildim. Demak, bugun qiladigan ishimiz nimadan iborat? O'zlar bilasizlar, katta shaharlarda, Londonda, Toshkentda bo'lgani kabi ko'p qavatli binolar bor. Ko'p qavatli binolarda yashovchi insonlar ham o'zini kichkinagina bo'lsa ham bog'ini yaratishga harakat qiladi. Ya'ni ularda maydon qayerda? Albatta, balkonda. Balkonda ko'p qavatli uyda yashovchi insonlar balkonlardan foydalangan holda o'sha balkonlarga chiroyli o'simliklar joylashtirishga harakat qilishadi. Mana bugun men sizlarga Londonda inglizlar balkonlarda qanday qilib go'zallikni yaratadi, shuni ko'rsatmoqchiman. Demak, London markazlaridan biridagi bir ko'p qavatli uylardan biriga boramiz. Borib, o'sha yerda chiroyli balkonda bir go'zallikni birgalashib yaratamiz. Bundan oldin har doim mana e'tibor berayotgan bo'lsanglar, men sizlar bilan ko'rishayotganimda va xayrlashayotganimda ajoyib bir go'zal o'simliklar atrofida turishga harakat qilaman. Mana bugun ham hozir proyektimiz boshlashdan oldin ushbu o'simlik bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Ushbu o'simligimizning nomi jasmin. Ya'ni winter jasmine deyiladi inglizchasiga. O'zbekchaga tarjima qilsak, qishki jasmin. Qishki degani bu qishda gullaydigan jasmin. Barglarni qishda to'kadi va barglarning o'rniga mana shunaqangi chiroyli gullar paydo bo'ladi. Mana shu qishki jasmin bilan sizlarni tanishtiramanda, hamda birgalashib proyektimizni boshlaymiz. Ushbu qishda gullaydigan jasminning latincha nomi Jasminum nadiflorum. Oleyesiye ailesine mensup. Vatanı Xitoy, yukarıya tırmaşıp ösücü maskür jasmin boyu ve eniga 2,5 metre geçe ösadı. 100 vayız kuyaş ya ki yarım salkıncı aylarına ekiş tavsiye edildi. Tuprak umumdan tellemeydi. Her kende tuprağda ösü verildi. Kışta ve baharda sarık renklerde gülleydi. Kesilash gülle bulgandan ki amelge aşırladı. Katlı kesilense hem kayda ösüp çıkıverildi. Köp etiriş, naldasını tuprakka kömüş, yani ancancı parhama kalış, ya ki kalemçe alış yolu bile amelge aşırladı. Suvsizlikka chidamli bo'lgan ushbu beol o'simlik O'zbekiston iqlimiga juda ham mos keladi. Sizlarga ushbu jasminni ekishni, qish va bahorda bog'ingizni gullar bilan boyitishni tavsiya etaman. Mana ko'ryapsizlar, noyabrda mana gullayapti jasmin. Bu jasminni ko'paytirishda eng oson usuli bir mana shu shoxlarini, mana shu novdalarini turpoqqa ko'mib qo'yish. Yerga, ya'ni yerga ko'mib qo'yish. Yerga ko'mib qo'ysa, darrov tomir otib ketib qoladi. Mana men yerga ko'mib qo'yganman. Ko'rsataman. Mana yerga ko'mib hozirman chiqarayapman. Mana tomir otdi. Yerga shunday ko'mib qo'ygan joyimdan chiqarib olyapman. Mana tomir otdi. Bu ham tomir otdi. Mana bu ham tomir otdi. Mana ko'ryapsizlar. Yerga tegib qolganki joyi tomir otdi. Bu degani har bittasi yangi ko'chat degani. Shuning uchun mana shu jasminning shu turi, ya'ni bu qishda barglarni to'kadigan turi. Mana hozir men ko'rsatayotgan turimiz qishda gullaydigan turi. Buni yozda gullaydigan turlari ham bor, bahorda gullaydigan va hamisha yashil turlari bor. Mana shu hozir men ko'rsatayotgan hamisha yashil emas, qishda baklan to'kadi. Demak, hozir gullaydi, gullab tugashiga kelar, qattiq keslab tashlanadi. Qattiq keslanadi va yana shu holatga kela oladi. Juda ham beozor o'simlik. Demak, ko'paytirishning oddiy bir uslubi mana shu har bitta novdasini tuproqqa ko'mib qo'yish. Tuproqqa mana mana shu yergacha men ko'mib mana. Mana shu yergacha ko'mib, uchinchi qarab qo'yganman. Mana ko'ryapsizlar? Hech qancha vaqt olmaydi. Shunday nam tuproqqa ko'mib turib, namligini saqlab turilsa, 3 haftaga qolmay mana tomir otib boradi. Mana ushbu go'zal jasmin bilan tanishib oldik. Endi proyektimizni boshlasak bo'ladi. Qiladigan ishimiz, demak, hozir London markazidagi ko'p qavatli uylardan biriga boramizda va o'sha balkonni o'lchovini olamiz. O'lchovini olganimizdan keyin, demak, bizda ideya paydo bo'ladi. Gul bozoriga borib, tuvaklar sotib olamiz, hamda go'zal o'simliklardan sotib olamiz, hamda birgalashib o'sha balkonda go'zallikni yaratamiz. Qani bo'lmasa, oyna jahon orqali men bilan birga London sarolba. Mana bo'mbo'sh joy. Shu tuvaklar bilan to'ldirib, gullar ekamiz. İkinci etaj turibdi, shunaqa balkon chaqilingan. 3x3 balkon. Va bu yerga quyosh sotsa tushsa 1 kunda 1 soat quyosh tushadi mana. Qo'shni tomondagi binolar. Mana mana shu orqadan quyosh shunday o'tib ketib qoladi 1 soat ichida. İkkita baland bino turibdi. Hozirgi degan balkoncha ham o'sha binolarga bilan o'ralgan mana. Mana yuqorisi ham mana bino. Shunaqa joyga hamisha yashil o'simliklarni ekishimiz kerak.
Tüyüklere çalıştırdım. Ben tüyüklere ösümlüğüyle ekşim gereken. Ösümlüğüyle bozorga borup ösümlüğü yap geçimiz gereken. Yani garden center'a borç gereken. Çünkü klient harfli renklerde halladı. Grandma's garden kibirliydi. Şimdi İngilizce'de şuna kadar termin bu. Bu da yani cottage garden, yani kışlak türdeki bağ buluş gerek. Yani harfli renkteki tüyükler, harfli ösümlükler. Ama ağırlaş oluş gerek. Çünkü kadar simetrik yani gerek yok bekle. Kalib olmasa, güller bozorga yol aldık. Ben London'da Optum Gül Bozor'a geldim. Görüyorsunuz hal hal buketler var. Juda katta bozor. Mana qangi kichkinagina o'simlikdan topdi. Oh, 5-10 metrlik daraxtlargacha. Hamma yo'q bor. Hozir men kirgan joyim uyning ichiga ekiladigan o'simliklar. Masha ham chiroyli ekan. Anaqangi o'yinchoq bo'limi ham bor. Bitta endi do'konlar alohida-alohida do'konlar. Bu mana o'yinchoqlarni sotadigan do'konlar. Albatta yashil daraxtlar ham bor. Mana hayisinslar ham chiqib qoldi. Biz ularni hozir ekamiz. Hozir eksak yana 3 haftada gullaydi. Tayyor. Gullayman ko'rinib turibdi. Hayisins. Mana katta o'simliklar ham mana shu yerda alohida bo'lim. Bu yerda har xil o'simliklar. Men Londonning markazi bo'lganligi uchun bu yerda yopiq joy, yopiq bino ichida. Hamma yo'q tashqaridan kelib, o'qituvchilar sotiladi. Men helibos deyapman. Menga 3ta helibo kerak, 3ta yoki oq. 3ta bo'lsa yaxshi bo'ladi. 3ta bo'lsa iloji yo'q oqidan olaman. Mana ma'da bor ekan, menga kichkinalari kerak. Bor ekan, juda chiroyli emasda. Yoqmayapti menga o'ta, o'ta. Hali ertada helib bo'larga, ular endi qishda gullaydi. Ikki yon boshga devor tagiga mana shunaqa fatsiya olib ekmoqchi bo'lman, chunki u yer salqin, bizga yashillik kerak, devorlarimiz ham oq. Chunki yashil rang ishlataman. Vegetit rang ishlatmayman, oq yashil ishlatmayman, chunki devorlarimiz oq ekan. Demak, 2 dona fatsiya. Mana shu fatsiyani olaman. Bahosi qancha ekan? Demak, $70. 2 dona $70'lik fatsiyadan olamiz. Fatsiyalik chiroyligidan tanlaymiz. Endi fatsiyalarimizni yig'ilar olib chiqib pulini to'laymiz. Hadi ketdik. Azaleyalar ham gulladi bu yerda. Garden center ichida, albatta yopiq joyda. Lekin menga azaleyalar kerak emas. Hozircha. Hattoki mana gartenziyalar ham gullab yotibdi. Bu endi uyda ichida o'sadigan gartenziyalar. Endi mana ko'ryapsizlar, O'zbekistonda juda ham mashhur bo'lgan o'simliklarimiz. Men buni topolmasdan boshqasini olardim, sal kichkinini olganda menga. Xuddi shuni kattasi bo'lsa olardim. Biroz kichkina ekan. $23 ekan. Mana hibidi mayda gulligidan oldim. Veronika variantidan. Keyin mana pirisdan oldim. Piris mana yilda bir marta mana qizaradi. O'zbekistonda 2 marta qizarsa ham kerak. Va mana archani shunaqa turidan oldim. 2ta. Orqa tomondagi tuyaklarga. Mana endi shu bilan menga yana nima kerak? Menga endi hukura kerak. Bitta o'rtaga yaxshi qizili va atrofiga yashil hukuralar. Hukura olishim kerak va yakkani qizilini olishim kerak. 2ta kamelya olaman. Tamam, qani ketdik. Rhododendronlar variegated varianti juda ham chiroyli. Mana gullar ham purple ekan, purple gullaydi. Tanlayapman, mana shu yerda ko'p kamelyalar bor. Chiroyli gulni ko'proqini tanlashga harakat qilaman. Rangi qizil bo'lish kerak. Mana qangi. Shuni ikkitasini tanlayman, shular bo'ladi menga. Ishlarimiz boshlandi. Tuyaklarga olib kelib fatsiyani o'rnatdim. Mana qolgan o'simliklar ham hammasi shu yerda. İşler için joy tor, tez tez ekamiz.
Hani iki defa sen ekip oldun. Demek ki balkonumuz çoğalı yeşil oldu. Şimdi ortaya kodlayın, kızıl kodlayın. Bunlar iki, üç ailesi gibi hem adı tuprağı işletemem. Ve çukura ekilik olsa hem bol orada. Demek ki iki defa sen ekildi, şimdi kodlayın diye kemen. Yani kodlayın diye çoğalı açtığım tüyekke, çoğalı tüyekke. Burada şeyimiz. Kodlayın diye hem ekip oldum. Ve bunu aldı diye bana, mahşine kankim bana arça. İki de arçaya hem ektim. Ve küçük yine hibilerden hem ektim. Görüyorsunuzlar. Buranın haması hamişi yaşlı. Hamişi yaşlı salkında sonra diyor. Başka bir 100 boy salkında hem olsa cüldü hem cüroylu olsun. Bu yem yaşlı geçirdi. Yalt resmi kareler bunu yalt etip durdu bana. Şuna hangi güzel. Bunun üstü hem güzel arça. Özbekistan'da bu boruş gerek bu arçalar. Demek iki de arça, iki de hibi. İki de fatsi ekildi. Kodolayın ekildi. Fatsi hem ekildi. Şimdi ben bana şu kamilelerde ekşim gerek. Güzel kamilelerde ekemiz. Bunlar elbette erikeş toprağı işletemiz. Tüyekimizi teyge. Her doğum gidek. Drenaj kalışmak için taşını taşlayımız. Yani ben her bitti ekeken nasıl kürsetken imkaniyatı yok. Çünkü işleşeceğim taşın için bir tanesini kürsetmem lazım bana. Elbette biz drenaj için taş taşlayımız. Drenajga uchun tosh tashlandi. Shunda erikeshsiz tuproq ishlataman. Erikeshsiz tuproq degani bu temirga boy va suv o'tkazuvchi. Kamillar uchun juda ham muhim ishlatish tuproqdan. Demak, boshladik ekishni. Tuproq bilan to'ldiramiz. Chunki men kamillarni orqaga qo'yapman, oldiga yana boshqa o'simliklar ham ekishim kerak. Chunki joy tashab ketish uchun shu maqsadda men kamillarni bir tomonga qo'yapman. Bu yerga qandaydir boshqa o'simlik olib kelib ekishga harakat qilaman bu yerga. Çünkü albatta aldığından rejilaştıralım samana sana. Kim kamile ekti koydu. Adamlar kamile ekse yaşlı bomba yaptı diyen yapılan bol yaptı. Yaşlı bomba yaptı. Bir de sebep tuprak, tor tuprak tarlaş. İkinci sebep hiç kaçan tomurunu köm bulmaydı. Benim bana köylü yapsalar. Bana şu tomur, maşa kepası bulsa şunun üstüne tuprak taşlamayayım ben. Kamile çukur ekilişini yoktirmayın. Çukur ekilip koyan kamerler 3-4 yıl içinde seki ölüp barışı başlaydı. Ve öyledi ahire. Çünkü çukur ekmezdik gerek kamerlerini. Bitti kamerlerini. Bitti şartlardan biri. Tor cahitlerleş. Yarım salkın, 100 boy salkın. Tor tuprak tarlaş ikinci koydu. Ve üçüncü koydu tor ekiş. Tekini tuprağından kömmezdik. İlacı barışacın diye tamır kömü kosan merdi menge. Ben bundan korkmayayım ben. Kamerlerdeki bozum. Bana görüyorsunuzlar. Etkendik, mana şu tomirlari yerdi betida ko'rinyapti. Iloji boricha chuqur ekmaslik harakat qilish kerak. Demek, endi keyingisi piris. Qoidasi buniki ham xuddi shunaqa. Erigish soil. Chuqur ekmaslik kerak. Endi salqin, yarim salqin joy. Juda mana chiroyli bo'lib, yildi ikki marta mayna qolib, qizarib chiroyli bo'lib, baytlari qizarib ketadi. Shu yo'l-yo'l aka ishlash jarayonida aytib ketaman. Kamelya, azelya ve pirislerde hiç kaçan çukur ekmezlik gerek. Köptük azeliyelerine hem kurt koydum degen yapılar böyle yaptı Özbekistan'da. Azeliyelerine kurup alışkı sebep o şey çukur ekmezlik gerek. Doğru tuprağı tarlaş, erik eşit soyl ve çukur ekmezlik gerek. Çukur ekildi, azeliye hapa buladı. Kurt hiç kaçan kurtsan bu meyeseyken ölü buladı. Üçüncü azeliye, kamelya ve piris. Hem de rhododendron. Rhododendron çukurda çukur ekmezlik gerek. Şu taraflar. Hem de kamillerde elbette köp su kereyemez. Köp su yoktur mıydı kamillerimiz? Kamillerimiz rengi şuna kabul edin bana. Bana kodolayında bana rengi kızıl renginden hem aldım. Demek tüyekke ot yazdığımda atrafıya bana ayvilerle cöyleştiremem. Yani plüş. Özbekistan'da plüş değiller de bunlar. Yeşilli ve ok rengdeki plüşlerden aldım da kodolayında atrafıya cöyleştirip koyma. Şunla kızıl ve yeşil renkler fayda buladı. Joy tor uchun chunki tasvir tushirish qiyin bo'lyapti. Iloji boricha harakat qilaman ko'rsatishga. Endi keyingi qiladigan kamillan tagiga ikkita bukran joylashtirishim kerak. Mana shu rangni olamanda va qizil rangni olaman. Ikki xil rangni birga joylashtiraman. Ondan almashtirib ham ko'ramiz. Albatta ko'rib ko'rishga birinchi ekishdan oldim. Qaysi ko'rinish chiroyli bo'lsa, keyin o'shini ekishimiz kerak.
qaytarib joy qo'yaman, chunki menga qorong'iroq tomonga mana ochiq rang kerak. Ochiq rang qorong'i tomonda bo'lish kerak, bu ochiq tomonda bo'lish kerak. Shundan ranglarda chiroyli beradi va o'rtasiga avia qo'yaman. Hamilan tayyor, shu bilan to'ladi. Qani ekishni boshladik. Mana hammasini ekib oldim. Ko'rsa chiroyli qilib joylashtirib qo'ydim. Mana oldi planda 2 ta kivi, mayda barga kivi. Mana o'rtada ko'rsa mana qizil chiroyli bak bilan mana plyushlar. Variegated variantida. Ikki yon boshda piris, chiroyli piris bu tomonda va bu tomonda ham piris. Va buning orqasida mana chiroyli lime green rangdagi archalar. Hamisha yashil. Bular ekkanlarim hammasi hamisha yashil. Qish uchun ekildi. Qishda ular turadi shu yerda. Mana koda line'ni ko'ryapsizlar. Mana oldida kichkina, bo'yi kichkina qizilidan va orqasida bo'yi katta to'q bardovi rangidan ishlatdim. Va buni ikki yon boshiga fatsiya, go'zal fatsiya. Mana yomg'ir yog'ish boshladi Londonda, bu oddiy typical holat. Kech payt turdi, albatta yomg'ir yog'ib tashlaydi. Mana kech kiryapti. Chiroyli fatsiyani baklarni mana ko'ryapsizlar qanchalik kattaligini. Mana demak, hamma yoq chiroyli bo'lib ekildi. Mana burchaklarga kamelialardan joylashtirdim. Qo'yatganimdek, chiroyli oq tuyaklarga kamelia va kameliyani tagiga ko'kra qizil va mana sarg'ish. Ajoyib qandaydir bir tasvirlab men aytib bera olmayman rangini. Shunaqangi oralash ranglik ko'kra va oralariga albatta plyush. Mash plyushlar o'sib, shu tuyaklar tagini shu yerdan to'ldirib yuborish kerak. Ko'kralarda guli bilan tayyor gul bilan olganman. Gullari hammani go'zal bo'lib turibdi. Demak, mana shu qish uchun ekildi. Noyabr oyida qish uchun ekildi. Qishda hamisha turadi bu yerda. Hammasi hamisha yashil. Hech qaysi o'simlik ishlatgan o'simligim o'lmaydi qishda. Hamisha 100% yashil holatda turib, bag'ridalini ochib turadi mana. Pirislarni ham albatta men yoqtiraman, chunki bular ham qizil rangga kiradi yilda 2 marta. Va buni orqasidagi archamiz, men O'zbekistonliklar ko'p foydalanasizlar. Bu archalar shunchaki shunday sayib qo'ysam o'saveradi. Bu yerda shunaqa iqlim shunaqaki, shunaqa nam. Mana ko'ryapsizlar, namgarchilikdi. Hamisha havoda nam bor. Hech qachon namni yo'qolmaydi. Ajoyib o'simliklar uchun juda ham qulay iqlim. Angliyani iqlimi, Buyuk Britaniyani iqlimi shunaqa juda ham qulay. Endi joylashgan joyim juda tor bo'lganim uchun iloji boricha ko'rsatishga harakat qilyapman. Bularni pozitsiyasini mana tuyaklarni ikkita kichkina tuyak oldiga, o'rtaga o'rtanchi tuyak mana qizil ranglik o'simligimiz bilan ikki yon boshqa undan kichkinaroq tuyaklar mana piris. Va uning orqasiga archa. Uning o'rtasiga mana koda line. O'rtada kichkina kodalar, buni orqasiga kattaroq ituvada katta kodalar va ikki yon boshiga fatsiya. Va fatsiya. Endi balkonni bu tomoniga o'tadigan bo'lsam, kamelia. Mana uyda ichida qurilish ketyapti, bular ko'chib kelgan yo'q, ko'chib kelishigalar uy egalari juda ham xursand bo'lishadi. Albatta men rasmlarni jo'natib oldim. Voydot deyishdi uje. Demak, men xursandman. Hammaga yoqdi. Ushbu birgalashuv amalga oshirgan kichkina proyektchamiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Albatta kelgusida men muntazam ravishda sizlarni o'z proyektlarim bilan birga tanishtirib boraman. Ekranlar qarshisidan uzoqlashmanglar. Ko'rsatuv davomida men sizlar bilan yana bir bor uchrashaman. Salomat bo'linglar. Azizlar, dasturimiz davom etdi.
aytadi. Munisaning Viktorina sahifasi uchun bu gal o'zim savol tuzib bergim keldi. Hozir do'kon aylanib yurib, xayolimga bir savol kelib qoldi. Ko'rib turganingiz, mana bu qo'limdagi gul xalqimiz orasida erkak baxti deb ataladi. Lekin buni bilmaydiganlar uchun bu savolimiz biroz qiyin tuyulishi ham mumkin. Xo'sh, bu gulning asl nomi qanday? Demak, Munisaxon, navbat sizga. Assalomu alaykum. Viktorina sahifasi yana siz bilan birga. Savol uchun Muhayyoxonga tashakkur aytaman va ushbu savol bilan yo'lovchilarga yuzlanaman. Erkak baxti deb nomlanuvchi gulni bilasiz? Yo'q, men. Yo'q, xabarim yo'q. Yo, bilmayman. Bilmaysizmi? O'qimagan ekanman, bu to'g'risi. Savol bo'ldi. Erkak baxti, ayol. Atirgul emasmi? Savolimni eshitib, buni javobi juda oson-ku deyotgan bo'lsangiz, sizda ham so'rovnomamizda ishtirok etish imkoniyati bor. Buning uchun Telegram manzilimizga javoblaringizni yuboring. Biz buni albatta inobatga olamiz. Hozircha esa xayr. Har qanday o'simlikning gurkirab o'sishi, gullab yashnashida u nafas olayotgan zamini, ya'ni tuprog'i unumdor bo'lishi kerak. Agar unday bo'lmasa-chi deysizmi? Hozirgi kunda istalgan gul do'konida oziqaviy moddalarga boy bo'lgan tuproq aralashmasini topish muammo emas. Hattoki biogomuslarni o'zingiz tayyorlasangiz ham bo'ladi. Qanday qilib deysizmi? Bu borada hozir mutaxassis tavsiyalarini eshitamiz. O'simliklaringiz uchun biogomus, torf va tayyor qorishmalar. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening ismim Pyotr Plixanov. Biogum Us brendining rahbariman va kompaniyasining boshqaruvchisiman. Meni dunyo bo'ylabda baliq ov ko'rsatuvida ko'rgan bo'lishingiz mumkin va baliq ovdan tashqari mening asosiy ishim shu organik chiqindilarini foydali va o'simlik qabul qila oladigan shaklga aylantirish va o'g'it qilishdir. Muhayyoxon aytganlaridek, bu lavhalarda biz sizni to'liq biogumus va kompostlashtirish jarayoni bilan tanishtirib o'tamiz. Lekin o'zingiz bilishingiz mumkin, hamma narsa birdaniga bo'lmaydi. O'shaning uchun sizlarga har bir ko'rsatuvda bosqichma-bosqich shu kompostlash, organik chiqindilarni foydali o'g'itga, yer uchun oziqaga aylantirishni ketma-ket o'rgatamiz. Shu jarayonda bizda bakteriyalar, chuvalchanglar va boshqa turli xil jarayonlar ishtirok etadi. Qani, ketdik birga boshlaylik. Mana ko'rib turganingizdek, bizani korxonamizda ham shu xom ashyo sifatida organik chiqindilar kelyapti. Bu endi toza go'ng emas, lekin baribir hali xom. Hali hidi ham noxush, unchalik yaxshi emas, lekin buni oxirgi jarayondan o'tgandan keyin qo'lga olish ham, daraxt tagiga sepish ham juda yaxshi, juda ma'qul bo'ladi. Ko'p korxonalar o'zini ishlab chiqaruvdan kelib chiqadigan chiqindilar bilan nima qilishni bilishmaydi. To'u mol chiqindilari, boshqa qushlar, parandalar chiqindilari bo'lsin, balkim oziq-ovqat mahsulotlari bo'lishi mumkin, meva sabzavotlarining chiqindilari bo'lishi mumkin, keyin qipiq, qog'oz chiqindilari. Bularni hammasini bakteriya va chuvalchanglar yordamida biz foydali o'g'itga, ya'ni qora tuproqqa, biogumusga aylantirishimiz mumkin. Bekitadigan narsalar yo'q, sirlar yo'q, hammasini ochiq ko'rsatib uyda o'zingiz kichik sharoitingizda ham yoki bo'lmasam korxonada jiddiy masshtabda ham qo'llasa bo'ladigan tamoyillarni va bosqichlarni dunyo bo'ylab telekanalida Landshaft Us telejurnalida biz birga ketma-ket bosqichma-bosqich o'rganamiz. O'zi har bir xonadonda, hovlida, korxonada yoki fermer xo'jaliklarda albatta organik chiqindilar bo'ladi.
Bular bu bizani organik chiqindilarimizga o'xshash bo'lishi mumkin. Misol uchun mana biz tikonlarni, begana o'tlarini chopib bitta joyga yig'amiz yoki bo'lmasam hashayla bo'lishi mumkin, somonlar bo'lishi mumkin. Mol tagida yotib turib, keyin bu chiqindi bo'lib chiqaveradi misol uchun. Uni odam ko'pi nima qilishni bilmaydi. Yoki bo'lmasam bog'i bor, 5-6 ta daraxti bor uyda. Uni ham bargi tushadi. Gazoni bo'lishi mumkin. Uni ham kesgandan keyin nima qilishni odamlar bilmasdan turib, uni tashqariga otorishadi yoki o'sha axlatga topshirib olishadi. Lekin bu axlatni pulga aylantirishni kamida foydali o'g'itga aylantirishni biz sizlarga o'rgatamiz. Va shu o'rgatish jarayonida sizlarda paydo bo'ladigan, tug'iladigan savollarni bemalol berishingiz mumkin bo'ladi va biz bularga ketma-ket javob berishga harakat qilamiz. Mana boya aytib o'tganimdek, eng mashhur chiqindi desam, shu to'kilgan barg. Kuz faslida respublikamiz barcha shaharlarida bu chiqindi keyin uy hovlilarda, bog'larda juda ko'payadi. Eng arzon, eng arzimagan, eng narxsiz desa bo'ladi, arzon desa bo'ladi qadam buni yoyib turib, olib turib, misol uchun daraxt atrofini o'ratsangiz yoki bog'ni o'zida qoldirsangiz. Nimaga? Chunki shuni oziqa desa bo'ladi va bularni o'sha tabiiy bakteriya va chuvalchanlari yeb biogumusga yoki kompostga o'zi aylantirishadi. Lekin bizda mana barglar yig'ilyapti. Qayerdadir gazon ekilgan bo'lishi mumkin va gazon ustida barglar tursa xunuk ko'rinadi. Keyin buni nima qilishni bilmasdan turib, buni olib musorga tashlanadi bu. Lekin buni hammasini boya aytib o'tganimdek pulga, ya'ni foydaga aylantirsa bo'ladi. Balkim siz buni sotish niyatingiz bo'lmasa ham, lekin uy agarot uchun, o'sha bog' uchun ishlatsa bo'ladi bu o'g'itni. O'shaning uchun bunga e'tibor qaratishimiz kerak va buni qadriga yetishimiz kerak. Misol uchun Yevropa davlatlarida chiqindilarini olib ketish uchun korxonalar pul to'lashadi. Bizda ham biz soliqlarni to'laymiz, biz keyin axlat olib chiqadigan kompaniyalarga pulini to'laymiz. Bu ham pul. Lekin axlatga ketadigan biomassani kamaytirish uchun bundan organik chiqindisini ajratib olishimiz mumkin. Yevropa davlatlarida juda ko'p joylarda ko'rganman. Bitta qutichani o'rniga 5-6 ta quti turadi va bularda har xil. Birontasiga plastik ketadi, u qayta ishlanadi, birontasiga shisha ketadi, u qayta ishlanadi, temirlar yoki bo'lmasam bu yerda ozuqaviy chiqindilar yoki bu yerda chirigan chirmas chiqindilar va buni biz ham o'rganib olsak, bu ham davlatimizga ham yengilroq bo'ladi. O'sha axlatni qayta ishlayotgan korxonalarga ham yengilroq bo'ladi. Nima uchun? Chunki biz ham ishlab chiqaruvimizga olganimizda axlat chiqaradigan mashinalarni topib, bizga barg olib kelib bering deb iltimos qilgan edik. Qanday muammoga uchradik? Bu barglarda oddiy bargdan, o'sha shoxchalaridan tashqari paket, keyin shishalar, plastmas baklashkalar, yana ham boshqa turli xil o'sha aytsam mumkin bo'lmagan musorlar juda ko'p bor edi. Biz bu bilan ancha qiynaldik. Bizani vazifamiz bu axlatni o'simliklarga solish oson bo'ladigan darajagacha yetkazish. Lekin bu axlatda shishalar bo'lsa, uni biz ag'darganimizda, og'ir texnika bilan ishlaganimizda sindirib yorsak, buni ichiga mayda shishalar kirib ketadi. O'shaning uchun biz maksimal darajada o'zimiz ham, bolalarimizga ham shuni o'rgatishimiz kerak. Key bolam, bu barglarni misol uchun chirmaydigan musor bilan aralashtirmagan. Key buni alohida solaylik, buni alohida solaylik. Va shuni ongimizga yetkizsak, shuni harakatini qilsak, bu axlatlarni ham qayta ishlash jarayoni ancha tezroq bo'ladi. Yaqinda Facebookda bitta postga ko'zim tushib qoldi. Biz bu organik chiqindilarni qayta ishlash bilan 10 yildan beri shug'ullanayotgan bo'lsak, 15-20 yil oldin tasavvur qilish qiyin bo'lgan narsani ko'rdim.
kimdir organik chiqindilarni noorganik chiqindilardan ajratib turib, somonga aralashtirib, shu chiriydigan organik chiqindilarni kompostlashtirishni boshladi. Bu juda xushxabar, bu juda yaxshi xabar. Nima degani? Chunki bu odamlarimizda, yon atroflarimizda ongimiz o'zgarayotganini va biz kelajakka o'sha o'ylab qadam bosayotganini bildiradi. Bu degani biz tabiatni o'ylab, atrof muhitni o'ylab ish qilayotganimizni bildiradi. Endi siz do'konga borib, tayyor mahsulotni sotib olishingiz mumkin. Bozorlarda, do'konda kelib bir pochka biogumus olishingiz mumkin yoki bir qop tayyor qorishma olib ketishingiz mumkin gul uchun. Va bu sizga yengil tuyuladi. Sochim tayyor qorishmani olib uyda gulingizni ektingiz, lekin buni orqasida turadigan jarayonni men bu telejurnal orqali sizlarga qadamma qadam, bosqichma bosqich juda ham chuqur ichiga kirib, tushuntirib bermoqchiman. Esingizdan chiqarmang, bizning shiorimiz yerga hosildorlik, mijozga daromad. Mening ismim Pyotr Plixanov. Navbatdagi ko'rsatuvlarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling. O'simliklaringiz uchun biogumus, torf va tayyor qorishmalar. Xonaki gullarning estetik ko'rinishdan tashqari inson salomatligi uchun foydali jihatlari ham borligi sizga ma'lum. Ular havoni tozalab, o'zidan kishi sog'lig'ini tiklovchi moddalar ajratib chiqaradi. Xo'sh, xonadoningizga ko'rk bag'ishlab turuvchi gullarning qay biri foydali ekanligini bilishni istaysizmi? Unda dasturimizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum. Hozir sizni xonadon va ofislarda o'sadigan ekologik vaziyatni yaxshilashga yordam beradigan xonaki o'simliklar bilan tanishtirmoqchimiz. Marhamat. Hamidareya xonadagi namlik darajasini ushlab turadi va plastmassadan chiqadigan zararli elementlarni tozalaydi. Ushbu xonaki palma uydagi elektromagnit maydoni hosil qiladigan jihozlarning zararli ta'sirini ham kamaytiradi. Hovli va ayvonlarda chirmashib o'sib, ularga ko'rk beruvchi pechak havoni tozalash bo'yicha rekordchi o'simlik hisoblanadi. U o'ziga formaldegil, benzol, ammiak kabi gazlarni singdirib oladi. Fikuslarning o'ziga xos jozibali vakillaridan biri Benjamin fikusi havoni tozalovchi eng yaxshi o'simliklar orasida 2-chi o'rinda turadi. Bu gul pechak singari zaharli moddalarni yutib, changni o'ziga ohanrabodek tortib oladi. Yana bir xushmanzara o'simliklarimizdan biri Dracena, qurilish mollari, uy jihozlari, lak, yelim, mebellardan chiqadigan formaldegid gazining miqdorini oz bo'lsa-da zararsizlantiradi. Sheflera o'simligini tamaki chekuvchilar yashaydigan yoki ishlaydigan xonalarda o'stirish ayni muddao. Chunki bu gul tamaki tutuni tarkibidagi nikotin va smola zaharli gazlarni tezda yutib yuboradi. O'simliklarning zararidan foydasi ko'pligini unutmaslik lozim. Ayniqsa, sovuq kunlarda isitish tizimi ishga tushib, xona harorati ko'tariladi, namlik esa pasayadi. Bunday hollarda insonning bakteriyalarga qarshi kurashish faoliyati kamayadi. O'simliklar qancha ko'p bo'lsa, xonada chang shuncha kam bo'lib, namlik me'yorida bo'ladi. Eng asosiysi, gullar bilan xonadoningiz shinam va fayzli bo'ladi. Manzaralarni obyektiv nigohida ko'rish boshqacha bo'lar ekan. Bu imkoniyatni bergan operatorlarimizga rahmat aytmoqchiman va albatta o'z kameralarini ishon topshirganlar uchun ham alohida tashakkur. Tabiat go'zalliklarini landshaft o'z nigohi bilan ko'rishni tavsiya etamiz. Biz bilan birga qoling. Dasturimiz davom etadi. Demak, bugun sizlarga mana bu go'zal o'simlikni qanday ko'paytirish haqida ma'lumot beraman. Ushbu o'simlikni biz Angliyada Aysa deb ataymiz. Sizlar O'zbekistonda buni klon deb ataysizlar. Demak, ushbu klonni qanday qilib ko'paytirishni sizlarga ko'rsatib beraman. Birinchisi, albatta, urug'idan. Ushbu o'simlikda juda oson yo'li urug'idan ko'paytirish. Qani, hozir sizlarga men urug'ini ko'rsataman.
Mana shu baklarning tagida shunaqangi urug'lari bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu urug'i. Men shuni mana sindirib olamizda. Mana alohida yashillik holatda ko'rsataman. Yashil baklarda oldi yaqqol ko'rinadi. Mana shunaqangi tartibda urug' qiladi. Mana shu urug'lari oktyabr oyini oxirlariga borib albatta o'zi yerga tushishni boshlaydi. Ya'ni rangi jigarranglashadi. Mana shu ranglar jigarranglashi va ichidagi urug'lar mana ko'ryapsizlar, mana shu yumaloq holatdagi ikkita urug' bo'ladi. Har bitta bakda mana bitta bakda bitta urug' va bu tomondagi bakda bitta urug'. Demak, shu baklarni chiqarib urug'ini ajratib olsak bo'ladi. Faqat bu pishish kerak urug'. Urug' qachon pishadi? Qachonki jigarranglashadi mana shu baklar. Jigarrang holatga keladi va to'kilishni boshlaydi. Bu oktyabr oyida hosil bo'ladi. Demak, hozir chiqaramiz urug'ni. Mana shu bitta gulni misolda ko'rsam, mana chekalari mana ko'ryapsizlar, jigarranglashdi. Ya'ni bu urug' tayyor. Oktyabrda o'rtasi va oxiriga kelgan urug' tayyor. Shu mana shu bitta gulni ichida ikkita urug' bo'ladi. Mana shunday olamizda, shuni mana ikkiga bo'lamiz. Mana tayyor. O'zicha mana osonlikcha bo'lindi. Mana shunday holatda shunday mana urug'ini alohida ko'rsataman. Mana shu urug'. Mana shu urug'. Demak, ikkita urug' chiqdi. Buni nima qilinadi? Oddiy tuvak. Tuvakka mana urug'i tashlanadi. İki türeyi urug'i tashladim. Ko'ryapsizlar. Ve üstüge juda ham yuqqa. Juda ham yuqqa. Şu qoplab qolsa bo'ldi. Mana juda ham yuqqa holatda tuproq qo'ydimda. Men kompost ishlataman albatta hamisha. Shu narsani salqinroq joyga qo'yib qo'yish kerak. Ya'ni qishchi qadarda saqlash kerak. O'zbekistonda albatta buni tashqariga qo'yib bo'lmaydi, sovuradi. Demak, ichkariga issiqxonalar bo'lsa yoki bo'lmasa uyda taxtachasiga qo'yib qo'ysa ham bo'laradi. Shunday holatda turadi, bahorda o'sishni boshlaydi. Bir mashinchalar bir 10 cm bo'lib o'sishini kutasizlar. 10 cm bo'lib o'sgandan keyin bu tuvakdan olib, xolasanglar yerga, xolasanglar kattaroq tuvak ekib qo'ysanglar bo'laradi. Bu bitta yo'li. Yana ikkinchi yo'li tuvakni joyga qo'yamiz. Mana shu gullarni shunday holatda to'plab yig'ib olasizlarda, qopchaga apilkani quruq-quruq quritilgan apilkani olasizlarda, apilkani ichiga shuni tashlab qo'yasizlar, aralashtirib qo'shib va xalnenikni hisob qo'yasizlar. Xalnenikda to bahorgacha 90 kun, ya'ni 3 oy tursa bo'ladi. Bahorda xuddi mana shu men aytgan protsessda bahorda qilsanglar ham bo'ladi. Bahorda shunday qilib ekasizlar, suv quyib qo'yasizlar, tashqariga qo'yasizlar, darhol o'sib chiqadi. Juda ham oson uslub. Mana shu ikki xil uslub. Qishda xalnenikni saqlash yoki bo'lmasa ekib qo'yib turib taxtachada saqlash. Demak, urug'dan ko'paytirish yo'li mana shu. Mana buni men erta bahorda ekkanman urug'dan. Ko'rasizlar, xuddi hozir sizlarga ko'rsatgan Aysani o'zidan olganman urug'ni. Mana shu mana 1 yil ichida, demak 1 sezon ichida qancha mana? 1 g'arich. 1 g'arichdan ko'ra kattaroq o'sdi 1 sezon ichida. Mana ko'ryapsizlar, mana shu urug'dan olganman bahorda. Mana shu isbot bo'ladi. Qani mana buni sug'urib ko'ramiz, demak. Nima bo'ldi ekin tomiriga? Qancha tomir oldi? Mana shu tomir mana. Ko'ryapsizlar. Mana shu 6 oy ichida tayyorlangan o'simligimiz. Qaytarib ekib qo'yamiz joyiga va suvarib qo'yamiz. Mana bu yashil klyonda mana ko'ryapsizlar, urug'ini yaqqol ko'rsatib qo'yibdi. O'simlikni o'zi. Mana shunaqa tartibda bo'ladi urug'lari. Mana shu urug'larni demak yig'ib olishimiz kerak. Mana yashil klyon. Albatta ushbu urug'larni xaladingda saqlasak ham bo'ladi, qishdan olib chiqib olish uchun hamda sovuqroq quruq joyda saqlasak ham bo'ladi. Faqat bir narsaga e'tibor berish kerak, temperatura 0 dan pastga tushib ketmasligi kerak. Shu 0 dan pastga tushgan joyda saqlamaslik kerak. Shuning uchun men tavsiya berardim xaladingda saqlash, sababi xaladingda albatta 0 gradusdan yuqorida bo'ladi temperatura. Shuning uchun xaladingni tavsiya qilaman. Imkoniyati bo'lsa, quruq sovuq joyda saqlasa ham bo'ladi. Mana klyon daraxtimiz noyabrda o'rtasiga kelib baklarni to'kdi Londonda. Men hozir buni ko'rsatishimdan maqsad, ayrim odamlar O'zbekistonda klyon daraxtlarini, urug'larini yig'ib olishga ulgurmagan bo'lsa, bularda urug'larini yerga to'kilgan baklarni orasidan qidirib topishimiz mumkinligini ko'rsatib qo'ymoqchiman. Mana ko'ryapsizlar, chiroyli bo'lib baklar yerga to'kildi. Albatta, mana shu baklarni orasida urug'lari ham mavjud bo'ladi. Faqat buni yaxshilab qarashimiz kerak. Yaxshilab e'tibor berib, baklarni ko'rib chiqsak, albatta topamiz. Mana shu yerda mana urug' turibdi, mana. Mana ko'ryapsizlar? Mana urug'lari. To'xta sheylik. Mana urug'. Sizlarga alohida ko'rsataman urug'larini. Yakka-yakka qilib ko'rsataylik, ko'rinadi.
Mana urug'lari baklarning orasida turibdi. Daraxtdan klon urug'larni yig'ib olishga ulgurmagan odamlar uchun qo'shimcha bir ma'lumot. Demak, baklarning orasidan o'sha urug'larni ham topib olsak bo'ladi. Mana chiroyli bo'lib baklari mana naqadar go'zal yerda turgan holatda ham bu klonni baklari go'zal bo'ladi. Mana ushbu go'zal klonni qanday qilib urug'dan ko'paytirishni ko'rib oldik. Ikkinchi uslubi. Demak, ikkinchi uslubi qanday qilib qalamchasidan ko'paytirish. Qalamchasidan ko'paytirish ham juda ham oson. Faqat bir narsaga e'tibor berishga, bu ishni may, iyun oylarida qilgan ma'qulroq. Lekin sizlarga ko'rsatib qo'yaman qanday qilib buni ko'paytirishni albatta. Mana qalamcha qilishlik uchun, demak, biyel o'sib chiqqan yangi novdasini olamiz. Yangi novdasi biroz qatigan bo'lish kerak. Demak, mana shu uchidagini yangi novdasini kesib olaman men. Mana materialimizga buni ham olaman mana. Mana shuni mana qanday qilib qalamcha qilib ko'paytirishni ko'rsatamiz. Endi keyingi protsessimiz. Bizga nima kerak bo'ladi? Qalamchamiz bor mana. Mana tuproq, kichkinagina plastmassa edi-shda, karnivin. Hamda mana plastmassa idishcha kesib tayyorlab qo'ydim butulkada. I mana shu qalamchamiz. Qalamchamizni, demak, tepadan 2 bak olib qo'ysak bo'ladi. 2 bak o'zini saqlab qolamiz. Men aytganimdek, boy aytganimdek, may oyida O'zbekistonda may oyida qilgan ma'qulroq O'zbekistonda. Chunki bahor erta keladi. Demak, tepadan 2 olib qolaman. Qolganini kesib tashlayman. Mana 2 bak qoldi va tagidan kesadigan joyim yana bitta joyini ko'rsataman. Mana bak chiqqan joyini ko'ryapsizlar. Mana shu joydan tagidan kesishimiz kerak. Yangi novda chiqaradigan mana yaqinroq olib kelaman. Mana shu yerdan tagidan kesaman men yangi novda chiqaradigan joyini. Shu mana shu atrofdan tomir chiqish kerak. Shuning uchun shunga e'tibor berasizlar, kesayotganinglarda mana ortiqcha bakini menga kerak yo'q. Mana shu yerda tomir chiqadi. Endi karnivinni olamiz. Karnivinga botiramiz mana. Chiroyli karnivinga botdi. Va cho'payda tuprog'imizda chuqur hosil qilamiz. O'sha chuqurga chiroyli qilib shuni o'tkizamizda mana qalamchamizni o'tkizganimizdan keyin mana plastmassa butulkamizni kesilgan tayyor plastmassa butulkamizni mana yaxshilab o'tkizib tayyor bo'lgandan keyin albatta suv quyish esdan chiqmasin. Yerda namlab olishimiz kerak tuproqni. Mana yer namlandi. Tuproq namlangandan keyin mana shu plastmassa idishni shunda yopib qo'yaman. Mana bo'ldi. Mana shuni o'zi mana bizga 2 oyda tayyor o'simlik bo'ladi. Tayyor yangi ko'chat bo'ladi. Demak, yana bir qaytaraman, O'zbekistonda may oyida shuni qilgan ma'qul. Yangi o'sib chiqib, biroz qatigan shoxidan qilinadi. Tayyorlagan qalamchamizni yorug'lik yaxshi tushadigan, lekin quyosh tushmaydigan salqin joyga qo'yishimiz kerak. Yorug'lik yaxshi tushadigan, lekin to'g'ridan-to'g'ri quyosh nurlari baklarga tushmaydigan joyga qo'yishimiz kerak va namlikka e'tibor berib turishimiz kerak, xolos. 2 oyda tayyor bo'ladi. Ko'rsatuvimiz o'tgan savolda men tomonimdan e'lon qilingan dizaynerlar tanlovda qatnashishni unutmang. Albatta, g'oliblarga London tomonidan yuboriladigan go'zal bir o'simlik bo'ladi. Ushbu o'simlikni g'olibiga aylanishga harakat qiling. Aziz muxlis, agar siz ham o'simliklar dunyosiga, landshaft olamiga befarq bo'lmasangiz, atrofingizni go'zallikka burkashni istasangiz, safimizga qo'shiling. Biz sog'lom va ko'rkam muhit tarafdorimiz. Endigina o'simliklar parvarishiga kirishgan bo'lsangiz, doimgi maslahatimiz dastlabki ishni ularga mehr berishdan boshlang. Ishonavering, natijasi sizni albatta quvontiradi. Dunyo bo'ylab telekanalidan uzoqlashmang. Sizlar bilan ro'parosa bir haftadan so'ng yana shu manzilda uchrashamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling. Zahriddin Flowers bilan tabiat go'zalliklarini his eting.